2021 yil mart oyidan boshlab Afg'oniston bo'ylab tumanlar Taliban nazoratiga o'ta boshladi. Hech qanday urush va qarshiliksiz. Hukumat esa harbiylarni viloyat markazlariga to'plab, boy berilgan yerlarni qaytarib olishga urindi. Afg'oniston shimolida vaziyat og'irlashdi. Jiddiy janglar ham shimolda bo'ldi. Faryob, Saripul, Juzjon, Taxorka viloyatlarida urush bir necha oy davom etdi. Amerika ovozi to'qnashuvlarni doimiy ravishda yoritib bordi, xususan Juzjon viloyatida. Juzjonda tomonlar Taliban qo'liga o'tishi bilan viloyat markazi Shibirg'on shahriga hujumlar kuchaydi. Jang shaharning janubiy qismida 3 oydan ko'proq davom etdi. Atrofdagi qishloqlardan 10 minglab odamlar qochdi. Jangarilar tinch aholining uyiga joylashib oldi. Toliblar 2021 yil 1-avgust kuni Shibirg'on shahriga kirishga muvaffaq bo'ldi. Lekin hujum zudlik bilan ortga surildi. Talibonning Qorinaqib ismli taniqli qo'mondoni og'ir yaralanib jon berdi. Oradan bir hafta o'tib, 7-avgust kuni Juzjon markazi butkul Taliban qo'liga o'tdi. Mahalliy boshqaruv va urushda ishtirok etib kelayotgan Marshal Abdurrashid Do'stumning o'g'li Yor Muhammad Do'stum shahar tashqarisidagi Yetimtoq tepaligiga qochishga majbur bo'ldi va uning to'dasi keyinchalik Mozor Sharifga yo'l oldi. Mana buni ham Shibirg'ondagi janglar asosan Marshal Do'stum kuchlar tomonidan olib borilgan. Politsiya ba'zi joylarda yordam qildi xolos. Jang zimmasida bo'lgan armiya esa urushda deyarli qatnashmagan. Hukumat askarlari ko'p joylarni to'qnashuvsiz tark etdi. Shibirg'ondan keyin Saripul va Faryobda ham harbiylar taslim bo'ldi. Saripul viloyati 8-avgust kuni Taliban tomonidan bosib olindi. U yerdagi harbiylar Balxob tumaniga chekindi. Mahalliy rahbarlar vartolyotlar bilan Yetimtoq tepaligiga olib kelindi. Shimolning uzoq mintaqasidagi Maymana shahri hanuz hukumat nazoratida edi. Tor hududda jon saqlayotgan harbiylar va rasmiylar 14-avgustga kelib Talibonga mag'lub bo'ldi. Shimoliy viloyatlar orasida katta harbiy imkoniyatga ega bo'lgan Mozor Sharif 14-avgust kechqurun Taliban nazoratiga o'tdi. U yerda jon saqlayotgan Marshal Do'stum va general Ato Muhammad Nur Hayraton chegarasidan O'zbekistonga o'tdi. Termizga intilgan minglab afg'onlarga qo'shni davlat eshikni ochmadi. Shimoliy viloyatdagi janglarda har ikki tomon katta talafot ko'rgan. O'lganlar va jarohat olganlar soni talaygina. Markaziy Osiyo davlatlari bilan chegaradagi barcha viloyatlar Taliban izniga o'tdi. Ammo da marhali nihoyi emas. 15-avgust kuni Afg'oniston prezidenti Muhammad Ashraf G'ani mamlakatni tark etdi. Taliban poytaxt Kobulga kirib boshqaruvni egalladi. Bu paytda Kobul aeroporti hali AQSh harbiylari qo'lida edi. Amerika 2 hafta mobaynida 122 ming nafar afg'onistonliklarni evakuatsiya qildi. 30-avgust AQSh oxirgi kuchlarni ham Afg'onistondan olib ketdi. 20 yillik harbiy harakatlar shu tariqada poyoniga yetdi. Endilikda mamlakatda Taliban hukmron. Mamlakat ko'p sohalarda dunyo bilan uzilib qolgan. Oradan bir yil o'tib ham Kobuldagi hukumat biror davlat tomonidan tan olinmagan.